yana bo'lamiz. Yo'q, rostdan. To'xtatib qo'yar ekan. Hozir sinab ko'ramiz buni. Demak, sinab ko'rishni boshlab yubordim. Katta mashinani topish birozgina qiyin bo'ldi. Keyin qayerdan chiqishini o'rganib oldim. Hozir qarshisiga chiqamiz va bayroqni sanchib qo'yamiz oldiga. Birozgina qiyshayib yurar ekan u tomondan bu tomonga. Qani? Ya! Uni yaxshi bo'lasi. To'xtanglar, o'tib ketdi, xato bo'ldi. Yetib olamiz, hozir muammosi yo'q. Yaqinroq kelganda yerga qadab ko'ramiz bayroqni. Chalg'itib yurar ekanda bu, chalg'itib bir tekis yurmas ekan bu. Men bu tomonga burilib ketadi deb o'yladim-da. Qani? Let's go. Bu Yo, jon ketib qoldi-ku. Bayroq qani? Ko'rdinglar bolalar, bayroq to'xtatib qola olmadi. Nimaga bayroq yo'q bo'lib ketdim? Bayroq o'lib ketadimi? Yo'q, bayroq joyida qolar ekan, lekin bu narsamiz ish bermadi. Balkim obnovleniya chiqqaniga 2-3 kun bo'ldi, balkim boshida o'xshagandir. Menda hozir o'xshamadi lekin. Navbatdagi videomizni ko'ramiz. New event trick bir balo. Trick 1. Birinchisini ko'rsatib beryapti. Biz mana shuni sinab ko'ramiz. Uxti! Faraon kirsa, biz ham hozir faraonni kiygan holatda buni sinab ko'ramiz. Demak, xuddi shu joyni topib oldim. Faraon nechinchi urunim menda? 2-urunim, 1-urunimmi? Mayli, nima bo'lsa ham hozir ko'ramiz. Mana shu joyga chiqishimiz kerak. Bittada o'xshasa kerak. Easy. Qani? Hoppa. Boshqa uchyapti. G'alati bo'lib qopti, lekin chiqa olmadi bu. Obnovleniya boshida umuman bunaqa uchmagandi. Bir g'alati uchadigan bo'lib qopti. Sizlar ham sezdinglarmi? Xo'sh, bu tomondan urinib ko'raman. Tushib ketganini. Chiqqanday bo'lgandi. Ozgina balandroq sakrabmi harakat qilish kerak ekan buni. Keyin qobiliyatni ham qandaydir vaqt ko'payib qolganmi, tushunmadim. Tezroq to'lgandi boshida. Birozgina ko'paytirib qo'yibdi. Yaramas, karabas barabas. Bo'ldi, tushundim buni. Sakrab keyin uchish kerak. Hozir easy o'xshatamiz buni. Aytdim-ku. Sakrab keyin uchish kerak ekan. Mana bolalar, vashshe chotki. Mana shu joyda missiyani bajaraman deb kelganlarni dirsillatsanglar bo'ladi, bemalol, dahshatli ekan. Pak. Qani uzoqlashtirib ko'raylikchi. Yanada tepa tomoniga o'tib olganda umuman dahshat bo'lar ekan-a. O'tsa bo'ladi, bitta sinab ko'ringlar. Xo'p, navbatdagi videomizni ko'ramiz. Yomon tepaga uchar ekan bu. Internetga bog'liqmi deyman, buni tepaga uchishi. Yaxshi, zo'r joy ekan, hech kim topolmasa kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Eventda bunaqa joylar ko'p lekin. Hozir bajarib ko'ramiz. Xo'sh do'stlar, men mana shu joyga chiqishga qaror qildim. Bu joyda ham easy va zizi yashirini bo'lsa bo'ladi. Hozir to'lgandan keyin uchib chiqib ko'rsataman. Chiqa oladimi yoki yo'qmi? Shuni ustiga chiqib ko'rsak bo'ladi. Xo'p, to'ldi. Bu bor-ku, sakratib yuboryapti. Obnovleniya boshida bunaqa emasdi. Hozir sezdinglarmi, sakratib yuboryapti. Bu tomonga chiqib ko'ramiz, qani. Uchib chiqqan joyda to'xtab qolmayapti, sakratib yuboryapti. G'alati bo'lib qopti. Ahmoq razraботчиклар. Eshitib qolsa-ya. Qo'ya. Ket, qani. Ana yana sakratib yubordim-ku, lekin epladik. Eventni menimcha hamma tomoniga chiqsa bo'lsa kerak. U tomonlarda ham qaranglar, mana chap tomonlarda ham, u to'g'rida ham mana shu joyga kelganlarni otsanglar bo'ladi. Easy bemalol o'xshatsanglar bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Navbatdagi videomizni ko'ramiz. Living kartasidagi life hack. Xo'sh, sochiga qaranglar Viktorni. Wi-Fi'ni o'chirdi. Nima qilyapti?
Yo, shuncha balandga uchib chiqsa. Xo'sh. Ha, eventga chiqmoqchimi bu? Ha, yo'q. Vo, shuncha internet chiqarib yubormaydimi bularni? Sinab ko'raylikchi, eventni hali chiqmasdan turib tomosha qilsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Tomi ketgan. Qanotni olaman degan joyimda o'zi qanot turibdi yerda. PUBG nima bu? Kulyaptimi odamlarning ustidan? Demak, qanotni oldik, xullas yerdan topib oldik. Men o'zi minoradan olaman degandim. Ana endi eventga uchib ko'ramiz. To'g'risi, u menimcha qanaqangidir temirning ustidan uchganda. Shu joydan uchib ko'raylikchi nima bo'lar ekan. Qani, let's go. Event balandroqdami? Event balandroqda qandaydir? O, ketdi. Qani, endi ko'ramiz qayergacha yetib chiqargan. Yaqinlashmayapti hammi bunga. Birinchisi chiqdi. Okeyni bosamiz, ehtimol. Yetib bormayapti bu event. Umuman nimaga bunaqa bo'ldi? Temirning ustidan sakrash kerak edi. To'xtanglar, qani, ko'rinib turibdi-ku. Uchib ketaversa qani nima bo'lar ekan? Yetib boryapti lekin. Temirning ustidan sakraganda chiqib borarmidi? Qani ko'ramiz hozir. Menimcha yetib borsa kerak. Hozir okeyni bossam katta ehtimol chiqarib yuboradi bu. Yetib keldi lekin. Ko'z knopkasi urilib qoldi. Chiqa olmas ekan. Ko'rdinglarmi, chiqa olmas ekan, urilib qolar ekan. O'xshamas ekan. Navbatdagi videomizni ko'ramiz. Hop, mana shu qobiliyatdan juda ham ko'p foydalansa bo'lar ekan bu obnovleniyada. Obnovleniya haqida fikringizni yozinglar. Menga yoqdi obnovleniya. Hop, daraxtning ustiga chiqib olar ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Bularda zo'r uchyapti, e'tibor bersanglar. Yomon zo'r uchib qo'yar ekan bular qobiliyat bilan. Xo'p, mana shu daraxtda sinab ko'raman. Shu daraxtlarni ham ustiga chiqsa bo'lardi. Qani? Bu g'alati bo'lib qopti. Obnovleniya boshida bunaqa emasdi, sakratib yuborar ekan bu. Hozir sekund to'lsin. Ketdi qani? Umuman yetib bormayapti yoki videodagi joyini o'zida qilish kerakmi? Lekin unda ham shunaqa daraxt edi, deyarli. Mana shu joylarda bemalol daraxtning ustiga chiqsa bo'lardi. Xo'p, ikkita to'lsin, bajarib ko'raman. Ikkita to'lgandan keyin bajarib ko'raman. Botni o'ldiramiz va ketdi. Qani, ikkinchisi to'lgandan keyin bosdik. Umuman g'alati uchyapti bor-ku. O'zinglar bitta sinab ko'ringlar shuni. Menda nimaga bu pingni sababmi deyman, ping sabab. Navbatdagi videomizni ko'ramiz. Nima bu? Rostdan ham bormi shu joylarda? Hozir sinab ko'ramiz buni. Qani? Let's go. Qani? Ichidan mototsikl chiqadimi? Qani? Ber mototsiklni. Hech balo yo'q, ochilmayapti-ku. Nimaga yo'q? Qani, bu tomondami? Videoda ko'rsatilgan konteynerlar qani? Shular bo'lsa kerak, ha? Yo'q-ku, hech balo. Aldashganmi bizni? Oh my goodness. Yo'q, bu ochilmayapti bu. O'zi ochiqlari bor lekin shuning ichidanmikan, ha? Mana shu qizilida bo'lsa kerak, ha? Yo'q, bu tomondagi qizildami? Qani? Vo, mana yo'q, ochilmayapti. Qani bu tomonlarni ko'raylik. Yo'q-ku, ha? Qani? Mana ochig'i. Ha, yo'q, ichida yo'q. Yana bitta mana. Bunda ham yo'q, bunda ham yo'q. Shu qizillarida bo'lsa kerak-da, katta ehtimol. Yo'q, lekin ochilmayapti. Ochilmadi-ku, bolalar, qani mototsikllar.